Shogirdim emas, u oshna ekan, men bilan teng ekan. Bola aka zalga kirsam, беговой дорожка da yurgan ekanda. Keyin chaqirdi, nima plan bo'yda, qanaqa urushmoqchisan desam, hech bola hech qanaqa narsa yo'q, plan yo'q. Chiqib urushaman, bilmayman, 10 kun bo'ldi. Trenirovka boshlaganimga deyapti, keyin o'zbek-ku. Qo'limdan kelsa yordam bering, nima kerak, nima so'radi, nima qilish kerak. O'rgataman senga desam, keyin kirib yiqitishlar o'rgating dedi. Keyin shu yerda o'rgatdim. Yarim soatcha. Urib kirishlardi. Keyin chiqib urishlardi. Orqasiga o'tib yiqitishlardi. Shu yarim soat o'rgatdim. Lekin aytgan yaxshilik qilgan narsasini bo'yga chiqib qildi lekin aka. Aytdim, 2 minutcha yurasan, urushmaysan, tepib urib, qochib qochib. Shu ko'rib turib keyin kurasha olasan. Aytaver, qadar.